Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Stanьте kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. O'tgan yilning oxirida Redmi Note 9T nomli smartfon haqida mish-mishlar tarqalgandi. Yangi yil boshida esa bu qurilmaning taqdimot sanasi ma'lum bo'ldi. Kompaniyaning Ispaniyadagi ofisi yangi smartfonni shu kunlarda taqdim qilinishi haqida ma'lumot berdi. Xiaomi Redmi Note 9T ning asosiy jihati uning 5G da ishlashidir. Smartfon allaqachon Geekbench'da MediaTekning Dimensity 800U chipi bilan sinovdan o'tgan. Operativkasi 4 GB bo'lgan qurilma qadoqdanoq Android 10 da ishlaydi. Reklama e'lonidan ko'rinib turgan yana bir jihat shuki, qurilma Oreo shaklidagi kamera moduliga ega bo'ladi. Redmi Note 9 Pro 5G da ham ayni kamera dizaynidan foydalanilgandi. Biroq Note 9T faqat 3 ta kamera bilan jihozlanadi. Demak, yangi Xiaomi Redmi Note 9T smartfoni shu kunlarda taqdim etiladi. Tafsilotlarni biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xiaomi kompaniyasining Mi 11 flagmani Antutuda benchmarkida 745 ming ballga yaqin ko'rsatkich qayd etgan edi. Vivo kompaniyasining EQ brendi tayyorlagan EQ7 gamerfon esa bu servisda 752.935 ballik natija bilan rekord o'rnatgan. Lekin bu rekordni ham sindiruvchi yangi super flagman Oppo tayyorlab ulgurdi. Qaysi universitetli taniqli tarmoq informatori uning Antutudagi testi natijasini ulashdi. Oppo Find X3 Pro bo'lishi taxmin qilinayotgan device ushbu imtihonda 771.491 ball bilan yangi rekord o'rnatgan. Aytish kerakki, EQ7 smartfonning natijasi 752 ming balldan oshiqroq edi. Antutuda rekord o'rnatmasdan oldinroq Oppo Find X3 Pro modelining ayrim xususiyatlari ma'lum bo'lib ulgurgan edi. Super flagman tabiiyki Qualcomm kompaniyasining eng kuchli chipseti Snapdragon 888 bazasida ishlaydi. Yangi smartfon chetlari qayrilgan o'lchamli yagonaligi 6.7 dyuymlik OLED displeyga ega. Uning tasvir aniqligi 1440 ga 3216 piksellik bo'lib, zichligi 1 dyumga 525 pikselni tashkil etadi. Ekran kadr yangilanish chastotasi 10 Hz dan 120 Hz gacha oralig'ida sozlash mumkin. Find X3 Pro korpusining qalinligi 8 mm, vazni esa 190 grammni tashkil etadi. Smartfon akkumulyatori 4500 mAh bo'lib, bu 65 wattlik Super VOOC 2 tezkor quvvatlash hamda 30 wattlik VOOC Air simsiz quvvatlash texnologiyalari bilan ta'minlangan. Smartfon yangicha NFC moduliga va qo'shaloq antennaga ega. Oppo uni Android 11 ustiga qurilgan ColorOS 11 grafik qobig'i bilan chiqaradi. Find X3 Pro kvadrat kamerasi 50 megapiksellik Sony IMX 766 datchigidan ikkitasini o'z ichiga oladi. Ulardan biri oddiy, ikkinchisi esa o'ta keng burchakli obyektiv bilan taqdim qilingan. Bosh kamera jamlanmasidagi 13 megapiksellik modul 2 karralik optik zoomga ega bo'lib, 3 megapiksellik makro kamera naqd 25 karralik zoomni ta'minlab beradi. Oppo ushbu super flagmanni qachon taqdim etishi hozircha aniq emas. Uning bundan oldingi Find X2 Pro flagmani esa o'tgan yilning mart oyida taqdim qilingandan to yoz oylarigacha Antutu servisining Xitoy reytingida birinchi o'rinni qo'ldan bermay kelgan. Iyunda esa u 609.045 ball bilan global miqyosda ham liderlikka erishgan va iyul oyiga kelib ham shohsupadan tushmagan. 604.805 ball bilan yetakchi edi. Keyingi oylarda ham bu flagman kuchliliklar o'nligida tushmay kelgan. Qualcomm kompaniyasi 2020-yilning dekabrida navbatdagi flagmanni Snapdragon 888 chipsetini taqdim etgan. Uning bazasiga hozircha yagona bo'lib turgan Xiaomi Mi 11 smartfoni esa Antutu benchmarkining so'nggi reytingida g'oliblikka erishgan. Amerikalik chipsos endi Snapdragon 480 rusumli yangi mobil protsessorini namoyish etdi. Garchi kompaniyaning Snapdragon 400 turkumidagi mahsulotlari boshlang'ich va o'rta toifali smartfonlarga mo'ljallangan bo'lsa-da, bunisi yangi bosqichga ko'tarilgan. Avvalo bu chipset 400-seriyaning 8 nanometrlik texnologik jarayon asosida tayyorlangan ilk vakilidir. Qolaversa Snapdragon 480 modeli 5-avlod yali aloqa tarmog'ini qo'llovchi eng arzon Qualcomm protsessori bo'ldi. Shuningdek, yangi chipset oldin faqat bir muncha qimmat smartfonlarga xos bo'lgan ayrim imkoniyatlarni endi arzon telefonlarga ham tatbiq etish imkonini beradi.
jumladan Q/4+ tezkor quvvatlash texnologiyasi, Full HD+ aniqlikdagi va 120 Hz chastotadagi displeylar, 64 megapiksellik va 3 modulli kameralar va hokazolar. Ulardan tashqari Snapdragon 480 chipsetni markaziy protsessor hamda grafik tezlatgich samaradorligi oldingi Snapdragon 460 modeliga nisbatan 2 karra oshirilgan. Sun'iy idrok bilan bog'liq masalalarni hal etish jarayoni esa 70% ga tezlashtirilgan. Ularning bariga Creo 460 yadroli Adreno 609 grafik protsessori hamda Qualcomm Hexagon 686 blogi yordamida erishilgan. Snapdragon 480 bazasidagi ilk arzon 5G smartfonlar shu yilning birinchi choragidayoq bozorga chiqadi. Qualcomm bergan ma'lumotlarga ko'ra, ularni dastlab Nokia, Oppo hamda Vivo kompaniyalari taqdim etadi. Samsung kompaniyasi o'zining to'liq simsiz Galaxy Buds Pro naushniklarini 14-yanvar kuni taqdim etadi. Ushbu qurilmaning jonli varianti ustida o'tkazilgan test sinovlar tasvirlardan video internetga chiqdi. Rolikda quloqchin taglik jamlanmasiga simsiz quvvatlashtirish tizimi bilan birgalikda namoyish etilgan bo'lib, u Galaxy Buds Plus bilan taqqoslagan. Shuningdek, boshlovchi naushnikning barcha yangi funksiyalarini ishga tushirish mumkin bo'lgan mobil dasturni ham bo'lishgan. Dastlabki xulosaga ko'ra, gadjetning shaffoflik rejimi ancha yaxshilangan. Ovoz sifati toza, yuqori va o'rta chastotali, fantastik faol shovqin to'sish tizimi yaxshi ishlaydi. Biroq AirPods Prodek odamni hayratlantirmaydi. Avvalroq Apple kompaniyasi o'zining birinchi to'liq o'lchamli quloqchini AirPods Max'ni taqdim etgan edi. Lekin uni 2020-yilgi iPhone SE smartfondan ham yuqori baholagan. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa, izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.